Voy bu turklar nima ovqat yeyishni bilishadi desam. Shirinliklarni ham eng zo'r faqat turklardan chiqqan-u. Eringizdan qo'yni olish uchun pul ola olmayapsizmi? Turklarni tirilicha shu shirinligidan qilib bering. Qanaqa qilib pul berganini bilmay qoladi. Tuxum oqiga tuzni solamiz va mikserlab olamiz. Ustidan ozgina shakar solib mikserlashda davom etamiz. Razihichil va oltin dona sifatli unlarni eldan o'tkazib birga aralashtiramiz. Oxirida tuxum sarig'larini solamiz va duxovkaga qo'yib yuboramiz. Biskvitimiz tez tayyor bo'ladi. Yarim soat ichida unga 2 xil krem tayyorlaymiz. Unga ozgina qaymoq solamiz va shakar solib yaxshilab vinchik yordamida shakarlari erigungacha aralashtirib olamiz. Biskvit pishib chiqqandan keyin uni xuddi shunaqa cho'p yordamida teshib chiqib, ustidan biskvitimiz sovimasdan iliq paytini o'zida aynan tayyorlab olgan sutimizni solamiz. Shu joyda sutga bo'ktirib qo'ydi deb hayron bo'lmanglar. Buni qoidasi shunaqa. Ustidagi kremi uchun ozgina qaymoq va shakarni ko'pirtirib olamiz. Xohlasanglar, tvorojniy sir solinglar, juda mazali bo'ladi. Ustini chiroyli qilib bezatamiz u qaysargina erjonimizga tortiq qilamiz. Videomga like bosib, eri qaysar qizligiga jo'natib qo'yishni esingizdan chiqarmanglar.